Diqqat muhim xabar. Rossiyada tungi klubga kiritilmagani uchun 2 nafar o'zbek yigiti tungi klubni yoqib yubordi. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Rossiyada tungi klubga kiritilmagani uchun 2 o'zbek yigit tungi klubni yoqib yubordi. Ufada tungi klubni yoqib yuborgan 2 nafar o'zbekistonlik qamoqqa olingan. Qo'riqchilar mast holatda bo'lgan 2 nafar shaxsni tungi klubga kiritmagani sababli ular tungi klubga qasddan o't qo'yib yuborgan. Ayni damda 2 nafar shaxs qo'lga olingan va ularni shaxsiga oydinlik kiritganda O'zbekiston fuqarolari o'zbek yigitlari bo'lib chiqqan. Yong'in natijasida hech kim jabr ko'rmagan, ammo jabr ko'rganlar aynan mana shu 2 yigit bo'ldi. Chunki yong'in natijasida ko'rilgan talofatlar tungi klub egasiga tovon sifatida to'lab berish zimmasiga yuklatiladi. Bu bilan birgalikda yigitlar 10 va 11 yilga qamoqqa olingan. Субтитры сделал DimaTorzok.